Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan vohobchiki. Bugun biz sizlar tanigan somsaga keldik. 5 qayrag'och somsasi, marhamat, azorini qilamiz. Ketdik. Beş qayrag'och somsada go'shtli somsa, kartishkali va tovuqli somsa qilishadi. İkkita filiali bor. Bittasi Samarqand darazi tomonda, ikkinchisi Sergeli tomonda. Hozir esa biz go'shtli somsasini yeb ko'ramiz. Tandirdan endi chiqdik. Endi esa kartishkali. Ko'rinishidan zo'r. Tovuq somsasiga keldik. Biz yeb ko'ramiz bunisini endi go'shtli. Yoxdi, kartoshkali taksi ber. Tovuq hozir ko'ramiz. Tovuq ham yaxshi ekan. Sirlari ham bor ekanchilar. Itak, ovqatimizdan yeb bo'ldik. Bizani shotimiz 34 ming so'm rovna bo'ldi. Bu bir kishilik shot. Qimmat deb o'ylamayman. Xulosa o'zingizdan, video yoqqan bo'lsa like qo'yinglar. O'zingizlarning variantingizni kommentariyaga qoldiringlar. Bizda esa yedim dalish.